лабораторный blokki tayyorini sotib olsanglar ham bo'ladi endi boshqacha bo'ladi u. bu uy sharoitida yasalgan chun uh, hamyonbop лабораторный blok mini лабоraторный blok oddiy telefonni zaryadkasini plastmas idishiga joylandi hamma zahастlar xo'sh mini лабораторный блок yasashimiz uchun преобразоvaтел kerak bo'ladi понижающий buni har xillari bor aynan shunaqasini xohlasangizlи boshqachasini xohlaydigan bo'lsanglar aliexpressdan sotib oladigan sссылкаsini videoga opisaniyaga qo'yib qo'yaman buni tanlaganim sababi bu мощныйroq boshqa oddiylarga qaraganda и radiator mana bunaqa охлаждающий suv otadigan soot, radiator bor и hammasida почти защитасsi bo'ladi замкаig короткий зам o'chadi автоматический keyin yonadi xo'sh bu bizada дispley amper вот metr voti и amperni ko'rsatib turadi xo'sh bu uch yuz valiga o'n ampergacha budan arzonlari oddiyroqlari bitta ekranli bitta цифralilari ham bo'ladi ikkitaligi buni ham har xiliga списк qi сsilka qo'yib qo'yaman aliexpressdan zakaz qilishinglar mumkin или yoninglarda radio detal magazinlar bo'lsa o'sha yerdan so'rashinglar mumkin цифровой дисплей aмпер ват met desanglar beradi bunda ham преразователь понижающий hop mana bu potansim amper bilan voltni balandpast qilish uchun ishlatiladi bundan ikkita kerak bo'ladi bittasi amperga bittasi voltga mana bu banan shtekerli razyomlar ya'ni plyus minus sim chiqarish uchun bu oddiy mana bu turgan netbuokki anaqasi zaryadкasi блок питания si man buni ajratdim mana mana bu joyini kiradigan joyini chiqarib oldim payat qilib sababi mana bu korpusimizga ozgina sig'may qolyapti chunki korpus kesgandan ko'ra mana buni olib turib sim tortganim chiroyliroq chiqadi и korpus saqlanadi agar blok питания noutbukiki bo'lmasa любой printernikimi или har xil mana internet modemlarniki bo'ladimi любой blok pitanani olib ishlatsanglar bo'ladi har xil bo'ladi blok питания lar besh volt yetti volt to'qqiz volt o'n ikki volt xohlaganinglarcha qilasizlar shuni faqat unutmanglar to'qqiz volt bo'lsa to'qqiz volt chiqaradi o'n ikki volt bo'lsa o'n ikki voltgacha chiqaradi лaboratorniy blokilar printerlarda ko'pi yigirma to'rt voltgacha bo'ladi yigirma to'rt voltgacha olasizlar endi yigima yigirma to'rt volt ko'pincha uy sharoitida kerak emas o'n ikki volt ham yetadi достаточно или to'qqiz volt har xil seni yoqmoqchi bo'lsanglar yoki любой narsani ishlatmoqchi bo'lsanglar o'n ikki voltgacha yetadi man hozir mana shu o'n ikki voltli netbuokka blok питанияsidan foydalanaman buni o'zini охлаждяющий radiatorlari bor Net, netbuok notbuklarni блок питания sal qimmatroq turadiyu lekin yaxshi beradi bular amper ham yaxshi bunaqalarga ham i bundan tashqari mini blok питания bor shunaqalarga ham sсылка qoldiraman videoni tagida ali expressdan arzimagan pulga sotib olsanglar bo'ladi ho'p и mana bu zaryadkani korobkasi oddiy shunga o'xshash endi bu plastik korobka shunga o'xshash mana shunaqa kichkina idishilar bo'lsa karobkadan yasaysizlarmi o'zinglarni fantaziyanglarga bog'liq иli shunaqa idishlar korpuslar пусtой korpuslar sotiladigan tayyor mana shunaqa ijodlar uchun sotiladigan magazinlari bor aliexpress uni ham ssilkasini qoldirib ketaman o'sha yerdan bemalol sotib olishinglar mumkin ya'ni bittada hamma narsani zakaz qilib qo'yasizlar ikki haftadanm uch haftadanmi keladi keyin bittada boshlaysizlar shu qolgani qo'l и instrument kusaka паyalniy stansiyalar bo'lsa пaялнiy stansiya bo'lmasa oddiy paянный ham bo'laveradi и припой mana shunaqa narsalardan foydalaniladi xullas shu arzimagan mana mana shu bir ikki uch to'rt besh oltita narsa bilan лабораторный blok uy sharoitida yasaysizlar xosh ishni birinchi korpusdan boshlaymiz sababi orientirova olishinglar kerak nima qatga tushishini mani endi rejam bo'yicha bbu yerda и блок питания bu yoniga tushadigan bo'lyapti mana shundoq tushadi o'rtada krishka yopilgandan keyin displey bo'ladi и ikkita chekkasida регулировка bo'ladi amper bilan voiki и mana bu yonidan bananani qo'yaman razyomni ichkarida bo'ladi и tashqaridan buyoqga зарядкаga har xil joyga chiqadigan shun bo'ladi любой время ulab olish uchun удобный bo'ladi и tokka tiqadigan питания ham bu yerga joylashtiraman yonidan tok tiqiladi bu yoq'dan уже vixt shuni mo'ljal qilib olasizlar qayerda qanaqa teshishlarni hammasini cho'tiga o'lchab turib hisobilarni olib keyin chiroyli qilib паялныйdamiрл bo'lsa дрелda sверлоda chiroyli qilib teshib аккуратно qilib turib hammasini joylashtirasizlar a прbaзватda понижающийd o'zida встроенный mana amper bilan voltni regrovkasi bor потенs Biz buni mana bunga o'zgartiramiz chunki bu judayam неудобный kichkina тверкada buralishi kerak тем bo'li korpusga qo'yganimizda adeb ochib yopib burash noqulay bo'ladi ba'zan imkonsiz bo'lib qoladi buni orqasida mana shuni orqasida uchta nushkasi bor mana uchta nushkasi и bu yoqda ham t sa uchta Volt bor bo'ltikamperki mana mana bu рев uchta nуska bor chekani chekaga ikkita chekani o'rtani o'rtaga qilib payka qilinadi mana bu chekasi noto'g'ri bo'lib qolsa hech narsa emas faqat baland qilganinglarda aksincha past bo'lishi mumkin teskari qilib qo'ygan bo'lsanglar past qilganda наоборот ko'tarilishi mumkin bo'ldi shu xo'sh blok pitana bilan potansimetr ulanishi mana bu yoqda tushuntirganimdek volt bilan amper bu yoqda вход и выход ya'ni kirish chiqish joyi bu yerda ham xuddi shunaqa ya'ni ikki yuz yigirma top kiradi e i bu yoqdan mana chiqadigan sismi bor plyus minusi man kesib tashladim chunki payka qilib qisqartiraman buni ko'rinyaptimi yo'qmi mana plus и minus ne bosib qo'ylgan qizil oq sim shuni orqasidan plus minusi tortiladi bu yerga ikki yuz yigirma kelgandan keyin buyoqda chiqayotgan o'n ikki potansiametrga beramiz bu yerda o'zi orqasida yozib qo'yilgan in out deb in deganiga shu блок питания chiqqan ikkita simni ulaymiz mana in minus in plyus аutda уже лабораторный blok bo'lib регулировкаli qilib уже xohlagan tokini chiqarib beradigan simni chiqaramiz ya'ni bananaga ulanadi razyomga xo'sh razyum joyini mana kesib oldik endi buni buyerga qo'yamiz chiroyli аккуратно kiradi ko'rganinglardek blo ani joylashgandan keyin ham chетки tushyapti yonma yon zich bo'lib ya'ni hech qanaqa kleklashni двух сторонний липочка yopishtirishni hojati yo'q bir biriga biri taqalib zich holatda tushyapti sizlar imkon qadar kichkinaroq jo kichkina ham emas mana shu oladigan narsanlarga qarab korpus topinglar tanlanglar чтобы lishni ortiqcha joyi ham qolmasin yetmi ham qolmasin o'shanda cho'tka akkuratni chiroyli chiqadi так дисplеy joyini kesib oldik ozgina yonlarida лишний joyi bo'lib qoldi у ничего buni bilan yopib oizтак displeyni mana korpusga qo'ydik ya'ni tegidan qaraganda hech tegmayapti bir biriga halal bermayapti orada ozgina millimetr joy qolgan bir biriga tegmaydi shunaqa qilib orientir olasizlar xo'sh displeydan keyin mana o'ng tarafdagi r joyini ham teshib oldim zich qilib bunda oshiqcha teshik joy qolgani yo'q gaykalarini ham qotirdim четкий htaan qilmaydi hozir tekshirib ko'ramiz ana korups ham yopilyapti четкий o'rtasiga tushib tiradiati Evet. Tekrar görünüşü. Çıkat ki halal bir video görünüşü. Ortada. Biz bu Yani yan bu yanı hem çıralı bir video verildi. yollarını yanlarını alıp Çıralı kılıp hech narsa hech qatega tegmas kerak безопасность taraflama hammasi четкий ayniqsa mana bunisi zo'r chiqdi mabodo sizlar ham qilsanglar обязательно shu videoni komentariyasiga o'zinglarni qilgan videoinglarni iloji bo'lsa videoga olib videoglarni youtubega qo'yib shu kommentariyada yozinglar ko'ramiz kimda qanaqa o'xshadi harakat qilsanglar bundan o'n martalab chiroyli qila olasizlar endi qiladigan ishimiz banani рazyomlarni joylashtirib chiqish аккуратно keyin oxirida simlarni tortish qoladi payka qilib главный andajani qilib oldim так mana почти tayyor to'qson foiz лабораторный блокimiz patнsmet displey и bu yoqda banana razyom mana ozgina chiqarishga majbur bo'ldim boshqachasiga qotirish iloji bo'lmadi sizlarda qanaqadir ideya bo'lsa yoki boshqacha razyom bo'lsa o'zinglar fantaziya qilib chiroyli qilib olasizlar ko'rinishi mana shu holatda bo'ldi endi bitta qiladigan ishimiz hamma simlarini ulab uni to'pga tiqib tekshirish xo'sh manda yana bitta ideya kelib qoldi paykani boshlamasdan oldin bunaqa yaxshi zaraдка bor <laughs> ikkiyu to'rt <laughs> amperli 5 volt xullas shuni разбор qilib ichidagi palatasini ikkita bisi bilan shuni korpusga <laughs> qo'shaman ham telefon zaryadka joyi bo'ladi zaryядкani ichini chiqarib yubordim zaradkalarni ochishni Oçı... ko'pchilik bilmaydi bu samarez саморез bo'lmaydi buni fenda eritib ochasizlar ochganinglardan keyin ma bu korpus уже musor bo'ladi yaroqsiz holatga keladi eritib ochmasanglar boshqachasiga och olmaysizlar chunki bu zavodda quyma klek bo'ladi kamera ham foksовка qilish qiyin bo'lib ketdi quyma klek bo'ladi endi eritib ochmasanglar boshqachasiga olmaysizlar qaytib yig'gan holatinglarda ham taqdiringlarda ham chiroyli yig'ilmaydi bu ну yig'sa bo'ladi xudo xohlasa mana лабоratorный blok tayyor bo'ldi ishlayapti faqat bitta noto'g'ri qilgan narsam pasaytirganda baland bo'lyapti baland qilganda volt kamayyapti shunig joyini o'zgartirib qo'yishim kerak а qolgan hamma narsasi to'g'ri ishlayapti xudo xohlasa или shundoq qolsa ham bo'laveradi farqi yo'q страшный narsa emas bu yoqdaman telefonga ham zaradka qiladigan sb qo'yganman ya'ni beshu o'n uch volt beryapti amperini hozir tekshiramiz qani zaryядkaga qo'yib zaryядka ulandi amper ham zo'r o'ynayapti telefon chunki блокировка holatda turibdi yoqilganda ko'tariladi o'zgartirsa ham bo'ladi уже управления bor регуировка bor bemalol o'zgartirib быстрый зарядка ya'ni hamma narsasini o'zgartirsa bo'ladi bu pribor bilan лабораторный blok bilan ko'pchilik biladi bilmasanglar aytishim mumkin bilmaganlar uchun moshinani akkumulyatorini ham zaryadga qilsa bo'ladi amperga nagruzka beriladi o'n ampergacha и bemalol akkumulyator zaryadga qilsa bo'ladi a лаboraторный bloкk ham tayyor bo'ldi iztns voltni ko'paytirib kamaytiradigan voltn ko'paytirganimiz sari lampochka яркийlashyapti chunki o'n ikki volt ishlaydigan nd lampochkalar bular divodlar xo'sh bu yog'ida ikkinchisi amper o'zgartiradigan amper ham kamaytirganda lampochkalar xiralashadi xo'sh bu yoqda yonidan ko'rsatgan edim boya zaradкаni buzib ichiga joylashtirdim yonidan mana qo'shimcha usb manabu gnezlо qo'shib qo'ydim bu turba zaradka ya'ni buni amperini voltini mana bul orqali boshqariladi potansmetr orqali bu yoqdagi заводской bu o'zini shu zaradkani shunday ustini olib tashab, bu buyoqqa korpus ichiga joylab qo'ydim 220 dan 5 volt qilib chiqarib beradi 1.5 ampergacha buni Primoy лабораторный mana mana shu yasalgan mini blok лабораторный blokdan chiqarib qo'ydim plus minusini ya'ni buni voltini amperini mana bu yerdan регуровка qilsa bo'ladi bu degani zaraдкani mana bu zaрядкalarga qaraganda мощныйroq beradi buning uchun telefon ham мощный zaradkani qabul qiladigan bo'lishi kerak bir xil telefonlarda 5 amper 5 volt 2 ampergacha yangi telefonlarda бестр zarрядкаsi bor funksiyali telefonlarda to'qqiz voltgacha amperih uch ampergacha mana shunaqalarga mana shunaqa qilib лабораторный blok orqali tezroq zaradini to'ldirsa bo'ladigan qilib yasasa bo'ladi tayyorini sotib olsanlar ham bo'ladi endi boshqacha bo'ladiu bu uy sharoitida yasalganhamyonbop лабораторный blok mini laboratorный blok oddiy telefonni zaryadkasini plastmass idishiga joylandi hamma zapchastlar unaqa ko'p narsa ketmadi ko'rsatib o'tdim и mana bunaqa e, mlentalar bor edi bekor yotuvdi sal dizayn bo'lsin chiroyli bo'lsin deb har xil svetda yonadigan qilib atrofiga o'rab chiqdim ну e, так себя нормально chem şey, обычный bo'lgandan ko'ra chiroylikina bo'ldi и прозрачный стекло ichida nima запчастьlar borligi qanaqa qilinganligi ko'rinib turibdi buo'ziga hozir bitta dizayn bo'ldi силовой разyем ikki yuz yigirma bu notbuokka blok питания ini joyladim ichiga и Preobrazovatel понижатель qo'yildi Blok питанияdan понижатель ketadi bu uje регировка orqali manbuadan tipa banan razyomlar orqali sim chiqardim и e, simni o'zimga kerakli kunda ishlatadigan рazyomlarni qo'yib chiqdim крокодилcчик papa mana kichkina noutbukka zaryadkasi, to'qqiz voltli batareykalarni zaryadkasi и yana bir ikkita лишнийsin chiqarib qo'ydim vaqtida ham hali kerak bo'lsa bemalol mana bu Am, yerdan tok qancha tok kerak bo'lsa управлять qilib shu yerdan boshqarib o'zimga kerakli tokni nastroyka qilib olib bemalol ishlataveraman mana shunaqa Ma. na svetodiodlar ham o'n ikki voltda ishlaydi пряmoy ikki yuz yigirmaga ulomaysizlar labоratorнiy blok bo'lsa bemalol ikki yuz yigirmani mana o'n ikki volt qilib beradi agar blok питания yigirma to'rt voltgacha bo'lsa yigirma to'rt volt, volt qilib bera beradi xullas регировка qilib bemalol ishlata olasizlar amperlarigacha shunisi bilan qulay bu telefonni зarядка sini ham mana shunaqa qilib регировка qilib bemalol yaxshi sifatli zарядка qilib tezroq zaradilarni to'ldirib ishlatib yursanglar bo'ladi buyerga ketadigan bo'lsanglar ham shunini olib olib uni ham ko'tarib olib ketsanglar bo'ladi misol kichkinagina ixchamgina qilib qilindi bunga ketadigan расход larni hammasini aliexpress orqali ссiлкаsini tashab qo'yaman videoni tagiga opisaniyada har bittasi necha pul turishi nima nimalar kerakligi sxemasi qanaqa ulanishi hammasini videoda opisaniaga qoldirib video orqali telegram kanalga o'tasizlar o'sha yerda bemalol rasmlarini hamma narsasini ko'rib xohlasanglar yasaysizlar kimgadir qiziq bo'lsa endi ozgina qo'shib tayyorini olib qo'ygan yaxshi ekanu deydiganlar ham bo'ladi kimga qanaqada bir xillar o'zi yasagisi keladi o'zi nimadir qilsa ixtiro qilsa xursand bo'ladi xuddi shunga o'xshab manda ham shu bekorchilikdan yasadimda bu narsani ham заоно практикa bo'ladi o'rganasizlar tushunasizlar radio detallarni radiotexnikani qanaqa joylashgan qanaqa ishlaydi prinsiplarini tushunib tushunib borasizlar qiziqish bo'lsa дальше qiziqish ortadi bo'lmasa mana qilib ham o'tirmaysizlar xo'sh bu endi mana bu displeyga keladigan bo'lsakmana bu yerda tester bor почти aldamaydi lekin displeylar aldaydi почти точный desa ham bo'ladi displeyni hozir testrda ko'rsataman разницаsini так mana testr ruladim testerda o'n ikki volt qirq besh ko'rsatyapti bu yoqda o'n ikkiyu o'ttiz ko'rsatyapti hozir eng maksimalda turibdi eng maksimali o'n ikkiyu qirq besh volt lekin displeyda shu o'n beshtaga sal xatolik bor ну no, prinsipi unaqa страшный emas normal holat bunaqa ub testerlar bor ol питанияni o'lchaydi necha volt necha amper berayotganini telefonga zaryядni shu orqali hozir test qilamiz xo'sh misol um, telefonni olamiz 5 minut oddiy zaryadkasiga qo'yamiz standart 220 dan yigirmadan chiqayotgan 5 voltli Va e 5 minut mana e, bu be, laborаторniy blokka prямой ulangan гнездо orqali qo'yamiz e, keyin raznitsasini ko'ramiz bunda oddiy zaryada 5 minutda nechi foiz o'tdi? bunda besh minutda nechi foiz olapti keyin voltini ham solishtiramiz так mana telefonni зaradka oladi endi как положено besh voltga qo'yamiz заводской зarрядкаlar besh voltda oladi tiqamiz besh unaqasi ko'rsatays besh vo biru ellik sakkiz amper beshu besh volt xo'sh endi telefonni mana normal zaraдkаga qo'ydi oltmish yetti foiz ko'rsatyapti soat o'n um, biru nol to'qqiz minutdan keyin ko'ramiz 67% edi o'n biru nol to'qqizda qani ko'ramiz 5 minutda normalni zaradkada nechi foiz zaryad oladi Tak, 68% bo'ldi soat mana um, 11.14. biru o'n to'rt прямой лабораторный блокdan voltini ko'tarib to'qqiz voltga qo'yamiz to'qqiz voltga qo'yiboi endi лабораторный блокdan зaрядкаga qo'yib ko'ramiz qani besh minutn ichida necha foiz так oltmish to'qqiz foiz o'n biru o'n besh soat buyoqdahoi mana biru qirqqacha ko'tarilyapti amper volt to'qqiz voltga qo'yildi 9 volt to'qqizu to'rt bir amper biru yigirma o'ynayapti hozir ko'ramiz besh minutda laboratorniy blok telefonni nechi foizga to'ldiradi zaryadini yetmish 72 foiz soat o'n biru yigirma ya'na besh minut o'tdi hozir 5 minutda 3 foiz oldi u bir soatda yana ham ko'proq tezlashib turgan sari tezlashib olaveradi xullas baribir лабораторный блoкda tezroq batareya zaryad to'ladi bu orqali o'yinchoqlar bormi televizor soatlani pulti bormi любой narsani zaradkа qilsanglar bo'ladi o'n ikki voltgacha bo'lgan agar пробзо keyin blok питания yigirma to'rt voltgacha bo'lsa yigirma to'rt voltgacha bo'lgan любой narsani zarряд qilsanglar bo'ladi xullas maslahatim erinmasanglar bir yasab ko'ringlar erinsanglar tayyorini uyga qo'yib qo'yinglar kerak bo'ladi kechasi ko'rinishi